Arq qo'rg'oni Buxoro shahrida joylashgan eng qadimgi va mashhur tarixiy yodgorlik. U miloddan avvalgi 1-asrlarda barpo etilgan deb hisoblanadi. Bu arkning asosiy darvozasi bo'lib, bu yerda aynan mehmonlar va amaldorlar, elchilar tashrif buyurgan. Ark baland va mustahkam qurilgan. Bu yer avval mudofaa qal'asi bo'lgan. Xulosa qilib aytganda, bu Arq qo'rg'oni nafaqat tarixiy obida, balkim xalqimizning sabri va tafakkuri mujassam etgan maskandir. Biz Invest Innovatsion tibbiyot texnikum talabalari bilan birgalikda ushbu dargohda ekskursiya qildik.